Man mana shu Erkabulan bovurimga tan berdim. Мужик, haqiqiy мужик, молодец. Ollohdan so'rayman, har doim tikka turgin, yiqilmagin, hammasini yiqitgin. Bitta iltimosim bor sendan, Erkabulan. Mana bu botinka kremga o'xshaganlarni deb baqirib yuradigan sheriklarini hammasini ringda quyirib urib, qo'lidan telefonni olib bergin, iltimos. Chunki bular baribir baqirib baqirib oxiri bloger bo'lib, reklama orqasidan tirikchilik qilib ketadi. Bular dardi bularni blogerlik, keyin reklamadan pul ishlash. Nursultonga o'xshagan yana va hokazo uni qancha боец larimiz bor. Imi-jimida borib Amerika, dunyoni har bir joyida urushib, bayroqni ko'tarib kelyapti. Baqir chaqir qilmaydi. Bular deb yuraveradi. Ha, telefon qil. Bo'rim yo palonchi yo pistonchi, sani oktagonga chaqiraman, urushmoqchiman. Bir ke, yo bir man boray. Bo'ldi. Yo'q, bular xalqni tinchligini buzib, bular blogerlar. Ur, hammasini qo'lidan telefonni olib qo'y, iltimos, borim.